Xavfsiz hudud va mulkiy jinoyatlarga qarshi kurash oyligi doirasida Angren shahrida viloyat ichki ishlar bosh boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan profilaktik tadbirlar tashkil etildi. Jarayonlarda avtomobil yo'llarida reydlar o'tkazilib, qoidabuzarlarga nisbatan keskin chora ko'rildi. Asosiy e'tibor haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmasdan avtomobil boshqarayotgan haydovchilarga qaratildi. Angren shahrida maxsus reyd tadbiri davomida Damas rusumli transport vositasi xavfsizlik kamari taqmasdan harakatlanib kelgani uchun to'xtatib tekshirish vaqtida haydovchilik guvohnomasiga o'qib turib haydovchilik guvohnomasini olmaganligi aniqlandi. Holat yuzasidan ma'muriy javobgarlik to'g'risida 135-moddaga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, transport vositasi vaqtinchalik jarima maydoniga olib kelib qo'yildi. Bundan tashqari, reydlar davomida e'tiborsizlik, ba'zida esa qoidalar talablarini mensimagan holda tegishli hujjatlarsiz transport vositalarini boshqarayotgan fuqarolar ham aniqlandi. Angren shahrida maxsus reyd tadbiri davomida qora Captiva transport vositasi xavfsizlik kamari taqmagani uchun to'xtatildi. To'xtatib tekshirish jarayonida haydovchi yonida shaxsini tasdiqlovchi biometrik yoki ID pasporti, haydovchilik guvohnomasi yo'qligi aniqlandi. Holat yuzasidan ma'muriy javobgarlik to'g'risida 135-moddaga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, transport vositasini vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yiladi. Toshkent viloyati Angren shahrida xizmat vaqtimizda Cobalt avtobusini to'xtatgan vaqtimizda haydovchi bilan suhbat davomida haydovchi guvohnomasi yo'qligi ma'lum bo'ldi. Holat yuzasidan ularga nisbatan ma'muriy bayonnoma tuzilib, transport vositasi vaqtincha jarima maydoniga qo'yildi. Qoidabuzar haydovchilarga tegishli avtomashinalar vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yildi. Shu kungi reyd davomida boshqa turdagi qoidabuzarliklarni sodir etgan haydovchilar ham aniqlandi. Ularga chora ko'rish barobarida tegishli profilaktik suhbatlar ham o'tkazilib, huquq va majburiyatlari tushuntirildi. Bu kabi profilaktik reyd tadbirlari viloyatning boshqa shahar tumanlarida ham davom ettirilyapti.